43000 kilometr yurgan 2022 3-chi payisi avtomat korobka 23 3-chi payisi 51000 yurgan 2015 3-chi payisi avtomat korobka hamma narsasi bor edi 2022 bu ham 3-chi payisida 72000 kilometr bosib o'tgan 2020 86000 kilometr yurgan 3-chi payisi avtomat korobka 2022 22000 kilometr yurgan 3-chi payisi hamma narsasi bor edi 36000 yurgan 2021 2020 3-chi payisi 2020 3-chi pozitsiya lyuki bor optra faralar 233000 yurgan 2018 98000 kilometr yurgan 2018 3-chi payisi avtomat korobka 2020 3-chi payisi elegant plus hamma narsasi bor 84000 yurgan 2022 Kras. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, kanalimiz mehmonlari. Bugun xudo xohlasa mana Qo'qon avtomashina bozoridan syomkalarimiz qilganmiz. Bu qismga qo'ldan kelgancha Gentra'lardan syomka qildik. Video davomida ko'rasizlar, ikkili eski, yangi, mexanika, avtomat aralash syomka qilganmiz. Qo'ldan kelgancha albatta. Bittadan like bosib qo'yishdi, kanalimizga obuna bo'lishdi, esingizdan chiqarmanglar. 2022 dan boshladik. 3-chi payisi avtomat korobka hamma narsasi boridan. Yurgani qancha? 43000 kilometr bosib o'tgan. Gaz qo'yilmadimi hali? Yo'q, benzinda. Benzinda. ABS konditsionerlari. Balonlarni yondan ko'rib olasizlar. Shumka polnimi eshidan? Polari bor, 4 eshigi bo'lgan. Ko'rilishi shumka. Tonirovka ruxsatnoma? Tugagan. Tugagan. Monitor qo'yilgan ekan, lyuklar ishlab turibdi. Kovrik bor, linolen qilinmagan. Kojani chexollar kiyizib qo'yilgan ekan mana. Bemalol ko'rib olasizlar. Xo'p. Bagaj holatlari zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatda. 43000 yurganmidi? 43000 yurgan. 43000 kilometr yurgan 2022 3-chi payisi avtomat korobka. Kraskasi? Top toza. 100% toza. Nech pul narxi? 14800 dan o'tib beriladi. 14800 kami bor. Bor. Savdo bo'ldimi aka? Bo'ldi. Eng ko'pi 13800 ga berilmadi. Bo'ldi. 13800 dollargacha pul ko'ribdi. Yurgani ozidan izlar mana. Masalan, yangiga ozmoz pulinglar yetmasa, bemalol shunaqa mashinalarni olib haydasanglar, bular ham deyarli yangi holatda. Bu ham faqat naqd pulmi? Naqd pul aka, naqd pul bank bo'laveradi. Bo'laveradi. O'zi qator mashina bo'lsa, yili balandroq. Mabodo misol Nexus 3mi, Cobalt mi, Gentra ga almashtirma degan bo'lsanglar ham aloqaga chiqib ko'rasizlar. Qora oq qora qilaman deganlarga ham bo'ladi. Bo'l, telefon nomeringiz 91 91 kodi bilan 688 688 76 76 67 67 raqamiga aloqaga chiqasizlar. Bunga generalni berasizmi? Beramiz. Beriladi. Navbatdagi Gentramiz 2018 oq rangidan. Yurgani qancha? 233000 yurdi. Motorasi o'tmaydimi? Yo'q, hozir ko'p. Motorasi o'ti yo'q. ABS bordan bu? ABS bor. Konditsioner bor. Gaz o'rnatilgan. Qo'yavering bo'lsa. Xadovoy korobkalari? Hamma narsasi joyida. Balonlarni yondan bir qator ko'rib olinglar. Bu diskka qo'yilganmi aka? Shumka eshidami yo polnimi? Polni tarpedagacha. Tarpedagacha shumka ekan. Salon holatlari zavodskoy chexol. Sidinasini qo'yilgan. Bo'ldi. 3-chi paysan sidinasi qo'yilgan ekan. Video registrator qo'yilgan. Radarlar. Antiradarlari ham berasizmi aka? Bo'ldi. Mashinada nima turgan bo'lsa endi, mashinaga tegishli nima turgan bo'lsa berilar ekan. Xo'p, 100 talik temir metangaz. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. Probegini qanaqa dedingiz? 233. 233000 yurgan. 2018. Toza. Kraska 100% toza. 100% toza. Nechi pul buning narxi aka? 12000. 12000 kami bor. 12 kami bor. 12. 10200 dollar kami bor. Savdosi bo'ldimi bo'lmadimi aka? Yo'q, bo'ldi. Eng ko'pi. Eng ko'p 9400. 9400 ga bermadingiz eng ko'pi. Bo'ldi, 10 da pastda chiqib qoradan xudo xolasa. Faqat naqd pulmi? Naqd pulni bankni qilib beradiz. Pul zarur sizga, naqd pul qilib berish kerak. Bo'ldi, telefon nomeringiz 91 lik. 91 lik 689 689 88 65. 88 65. Nomeri auksion. Generalni bermaysizmi? Yo'q, generalni beraman. Bo'ldi, nomga o'tkazib olish sharti bilan. Ha. Bo'ldi, bozoringizga bersangki. 2018 233000 kilometr yurgan, kraskasi 100% toza. 9400 gacha pul ko'rdi bu. Berilmayapti, shunga qarab aloqaga chiqarasizlar. O'zi 10200 dollar narx aytilyapti ekan. Xo'p, navbatdagi Gentramiz 2022 yil ishlab chiqarilgan, qop-qora rangidan, 3-chi payisida. Yurgani qancha? 84000. 84000 kilometr bosib o'tgan, gaz o'rnatilgan, ABS konditsionerlari
Kraskasi toza, egasi ham. Kraskasi avvaldan aytib o'tib ketildi, kraskasi toza. Xadovoy korobkalari o'ta zo'r. O'ta zo'r. Balonlarni yondan bitta ko'rib olasizlar. Xo'p, lyuklar ishlab turibdi mashinani. Ruxsatnoma bormi, tugaganmi? Bor. Xo'p, tonirovka ruxsatnomalari bor. Kovi bor, linolin qilmagan, zavodskoy chexol, sidin abagriflari ham bor. Monitor o'rnatilgan ekan mashinaga. Metan chalar. Xo'p, metan o'rnatib qo'yilgan. Yustali temir metan gaz. Zapas balonlar tushmagan, pol holatlari. Zavod holatda yurgani qancha edi buni? 84 ming. 84 ming yurgan, 2022. Kraska toza. Nechta pul narxi bu? Buni 14 mingdan ozroq o'tib beramiz. 14 ming dollar kami bor. Vodiy bozori YouTube kanaldan deb qo'yasizlar, xudo xolasa. Chiroyli qilib beramiz, deyapti akalarimiz. Bu faqat narx pulmi aka? Narx pul bankdan ko'p bera olamiz. Bu narsaga chiqmaydi, deyapsan? Yo'q, narsaga. Mobodo mashina bo'lsa-chi, barterga. Barter qila olamiz. Bir telefon nomeringiz. 90 kodi bilan 626 elektor 44 raqamiga aloqaga chiqib o'rasizlar. 2022 3-chi paysa hamma narsasi boridan 84 ming kilometr bosib o'tgan. Navbatdagi Gentramiz 2015 3-chi paysada avtomat korobka. Xo'p, GK2ni birinchi chiqqan ranglardan ekan. Ochroqdan ekan. 4-chi paketini gaz, ABS konditsionerlari bor. Motor asfot qilmaydimi? Motor asfoti yo'q. Balonlarni yondan ko'ringlar. Xadovoy korobkalari? Shumka eshidami yo 100%mi? Hamma joyi shumka bo'lgan ekan. Rol qo'yilgan ekan, video registrator qo'yilgan ekan, avtomat korobka, lyuklar ishlab turibdi. Chexollari yaxshi holatda, kovri bor, linon qilinmagan. Orqa salonlari. Tonirovkalari. Qo'yilgan. 100 talik temir metan gaz. Zapas baloni bor, pol holatlari ham shunki, dam kiratkichlari bor. Buni hamma ma'lumotni o'z akamizdan so'rab ketamiz. 2015 3-chi paysa avtomat korobka, hamma narsasi bor edi. Yurgani qancha dedingiz? Yurgani 400 mingga halol edi. 400 ming o'zini yurgani. Texnik holati qanaqa aka? Motorlari va korobkalar adovlar tiniq aka, yurgani shu 100 mingga javob beraveradi. Prosta 400 ming yurgan halol, bizlar tiymaymiz qarabeyga. Xo'p. Kraskasi? Kraskasi orqa qanotda bitta petnosi bor ekan, lagi o'tib olgan. Bitta orqa qanotda endi. Kalta emasmi? Yo'q, yo'q, udor emas. Ichlari butun. Necha pul buning narxi? Yaqinlatib aytay, buni endi yurgan 8800 dan ozgina o'tib beradi. 8800 dollar kami bor, 2015 3-chi paysa avtomat korobka. Pul ko'rdimi, ko'rmadimi aka hali? Ko'rdi. Necha pul eng ko'p? 8150 qildi ertalab. Tirikchilikka. 8150 dollarga foydalangani berilmadi. Xo'p, faqat naqd pulga sotilami aka? Naqd kelyapti, mashinasi bo'lsa kelishaveramiz aka, yangi. Kelishgan holatda olib qolinaveradi. Generalni davenis? Bo'ladi aka, olaveraman. Telefon nomeringiz? 99 kodi buni. 080 3097. 3097 raqamiga aloqaga chiqib o'rasizlar azizlar. 18. 2018. Yurgani qancha edi? 98 ming kilometr yurgan. 3-chi paysa avtomat korobka. Hali gaz o'rnatilmagan bunga. Faqat benzinda yurgani? Faqat benzinda yurgan. Xo'p, balonlarni bir qator yondan ko'rib olinglar. Yaxshi holatda. Shumka yo'q. Salon holatlari. Aytib o'tganimizdek, 3-chi paysa lyuklar ishlab turibdi mana. Avtomat korobka, kovri bor, linon qilinmagan, zavodskoy chexol. Orqa salonlari mana. Tonirovkalar tortib qo'yilibdi. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. 98 ming yurdimmi? 98 ming kilometr yurgan, 2018 3-chi paysa avtomat korobka. Kraskasi nechta detal? Ikkita detalda, kichina-kichina. Petno. O'zini detali yechilmagan. Bo'l, nech pul narxi bu? Buni 11300 deyapsiz, kelishtirib beramiz. 11300 kami bor. Soda bo'ldimi aka, bo'lmadimi? Yo'q, endi birinchi bozor. Xo'p. Kelishuv yo'llari faqat naqd pulmi yoki boshqa yo'llari ham bor? Naqd pul yoki bank bo'ladi, aka. Bo'l, sizga naqd pul qilib berish kerak. Telefon nomeringiz? 90lik. 90 kodi bilan 243 343 8337 8337 raqamiga aloqaga chiqib o'rasizlar. Bozoringiz bersan aka. General davenis chiqmadimi? Yo'q.
Nomiga o'tkazib olish kerak. Nomiga o'tkazib olish sharti bilan 2018 98 ming kilometr yurgan. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. 3-chi pozitsiyada avtomat korobka. 2020 navbatdagi Gentra'miz 3-chi pozitsiyada Elegant Plus. Hamma narsasi boridan. 72 ming kilometr bosib o'tgan avtomat korobka. Hali gaz o'rnatilmagan ekan. ABS konditsionerlari bor. Hadovoy korobkalari yaxshimi buni? Motor korobka, hadovoy ko'zi hammasi. Balonlari yaxshi holatda. Plus kelmagan, galonkin ko'tarib. Bo'ldi. Lyuklar ishlab turibdi mana. Tezroq obzor qilib beraveramiz ularni. Yil yangilarini. Yil eskilarini ham o'zi tezroq obzor qilib beryapmiz u yerda. Ularda bir ko'rsatadigan narsalar ham. Ops. Ya'ni gazlari ham yo'q. Pol holatlari zavod holatda, zapas balonda kirib turishlari bor. 2020 3-chi pozitsiya Elegant Plus hamma narsasi bor, 70 qizdirilgancha bor yurgan. Xullas eng fulli ancha entiram. Kraska tozami? Toza. Nech pul narxi? 12200 beraman. 12200 kami bor. Sizning nomingizdan kelsalar ozgina sizga ham beraman. Ozgina o'tib berasiz. Ha, sizning nomingizdan. Bo'ldi, faqat naqd pulmi aka? Gaplashaveramiz, ammo bana qilmaymiz. Variant qilmaymiz. Bo'l, sizga naqd pul bersa bo'ldi. Telefon nomeringiz? 90 kodi bilan 274 77700 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Payizlar o'zaro nasiya savdoga ham so'raganlar uchun bo'ldi. Hamma narsa yo'li bor ekan, mana video davomida ko'rasizlar. Bu ham 2022 qop-qora rangida. 70 qancha yurgan? 72 ming yurgan. Xo'p. Gazi bor, ABS konditsionerlari bor. Mashina 3-chi pozitsiyada, hamma narsasi bor edan, avtomat korobka. Balonlarni ko'ringlar, yaxshi ko'rinadi. 4 ta charm qo'yimshoq balondan qo'yib qo'yilgan. Salon holatlari. Sedan avagriflari ham bor. Chixol, polik, monitor bor. Plex sudnomlari ham bor ekan. Amerikanka o'p turala qo'yilgani. Xo'p. 100 talik temir metan gaz. Zapas balonlari bor ekan, pol holatlari zavod holatida. 2022 bu ham 3-chi pozitsiyada 72 ming kilometr bosib o'tgan. Kraskasi top toza. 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 Xo'p, buni nasiyaga ham chiqaradi deyapsan aka. Naqd pulga 14 mingga o'tib beramiz. Nasiya bo'lsa 6 ming, 7 ming, 5 ming tepasi puli borga kelisha olamiz. 5 mingga ham chiqaramiz eng ozi. 5 mingga 4300 puli borga bank ham qilib beraveramiz. Bo'laveradi. Mashinasi bo'lsa ham kelishilgan holatda topolmaveradi. Barter hamma holatiga kelishaveramiz. Bo'l, nasiyaga aka misol uchun 5000 bersa qancha muddatga chiqadi? 1 yilmi, 6 oymi, 10 oymi? 1 yil yo'da beraveramiz. Eng ko'pi 1 yilgacha kelishilgan holatda summalar. 14 oy kelishib beraveramiz. Bo'l, telefon nomeringiz? 90 90 kodi bilan 626 54 44 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Azizlar, mana qancha pulingiz ko'p bo'lsa, shuncha o'zingizlarga yaxshi, nasiyaga olaman degan odamlar bo'lsa ham, endi buni ko'pchilik biladi-yu, endi bilmaganlar uchun aytib o'tib ketyapman. Eng ozi 5000 dan 6000, 7000, 8000 yo'q ketar ekan. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, o'zaro nasiya savdoga. 2022 navbatdagi Gentra'miz, oppoq rangidan, 3-chi pozitsiyada avtomat korobka. Yurgani qancha? 22 ming kilometr yuribdi endi. ABS konditsioner, gazlari bor. Xo'p. Eng full pozitsiyasidan balonlarni yondan ko'ringlar. Yangi balon. O'zi mashinani yurgani ham ozgina. Xo'p, mana monitor qo'yilgan ekan. Lyuklar ishlab turibdi. Chexollari Zavadskoy, kovri bor, linonun qilinmagan. Tonirovkalari tortib qo'yilgan. 100 talik temir gaz, zapas balon bor, dam kiratlari, pol holatlari zavod holatida. 2022 22 ming kilometr yurgan, 3-chi pozitsiya. Hamma narsasi boridan sidinagacha sidi. Kraska 100% toza, ha aka? Petnosi ham yo'q. Yo'q. Nech pul narxi buni? 14 ming deb. 14 ming dollar kami bor. Savdosi bo'lmadimi bermaganingiz aka, bir dadil. Yo. Faqat naqd pulmi? Ha, naqd. Boshqa ozgina 15 kun, 1 oy ichiga. Bo'ldi, 1 oygacha biror narsalar sotasizmi, biror joydan pulingiz keladimi? Kelishib turilar ekan. Generalni davinasi chiqmaydimi? Chiqadi. Chiqaveradi. Telefon nomeringiz?
97 kodu bilan 809 0571 0571 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bozoringiz bersan aka 22 000 km yurgan kraskasi mutlaqo toza, aloqaga chiqib ko'rasizlar. 14 ming dollar narx aytayapti akamiz. Payizlar navbatdagi jentramiz 2020 3-chi payizda qop-qora rangidan. Xo'p, yurgani qancha buni aka? 43700 km yurgan. 4-chi pakelini gaz, ABS konditsionerlari bor. Probega halol ko'rsatib olishga o'rganib. Qo'yib yuboring bu. Xo'p, xadovoy karobkalar yaxshimi aka? Hamma yo'q. Salondan bir qator ko'ringlar. Ruxsatnoma bormi, tugadimi? Bor. Ruxsatnomalari bor, tandirovkaniki. Rol qo'yilgan, avtomat karobka, CD navigatorlari bor. 2028 martgacha ruxsatnomasi tandirovkaniki. Xo'p, 6 oygacha ruxsatnomasi bor ekan. Antiradori hamma yo'g'i bilan beriladi. Bu mashinada nima bo'lsa, mashinaga tegishli beriladi, xudo xolasa. Zapas baloni bor. Bu qop berilmaydi, toni berilmaydi, boshqa mashinadagi bugun bozorga yotish. Shu mashinaga tegishli hamma yo'q beriladi, aka. 4-chi paketini bu? Ha, 4-chi. Propan gaz. 2020 3-chi pozitsiya. 2020 3-chi pozitsiya, luki bor, optra faralari bor. Bo'ldi, yurgani qancha edi? 43700. 43000 km yurgan 2000. 43700. Bo'ldi, 43700 yurgan 2020. Kraskasi toza zamonchi. 100% toza. 100% toza, obo tekshirtirib olish kerak. Polirovkalargacha qilib qo'yildi. Tayyor holatda. Tayyor. Nechta pul narxi aka? 13.5 ming baho aytyapmiz, kelishib tushib beramiz. Yo'lda qilib berasiz, to'g'risi naq puli bo'lsa. Xo'p, faqat naq puliga sotiladimi yo boshqa kelishuv yo'llari bormi? 2700 ga mana hozir bozorda berganim yo'q. O'rta kash kelib 12700 qildi, bermadim. Bo'ldi. Nasiya, barter imkoniyatlari yo'q. Yo'q, barter yo'q, nasiya yo'q. Naq pul kredit olaman desa, olish bo'ladi. Bo'ldi, naq pul qilib bersa bo'ldi. Telefon nomeringiz. 90 li. 90 kodi bilan 556 556 6333 6333 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasiz. Generalni davingiz berasizmi yo'q? Yo'q, afarmiyat. Nomga o'tkazib olish sharti bilan. Navbatdagi jentramiz 2021 3-chi pozitsiyada oppoq rangidan. Yurgani qancha buni? 36 ming yurdi. Xo'p, 4-chi pakelini gaz o'rnatilgan ekan bunga metan. ABS konditsioner hamma narsasi bor edi. Balonlarni ko'ringlar, yaxshi holatda. Shumka yo'qa bunda? Yo'q. Xo'p, eng oxirgi pozitsiyasi CD navigatorlari ham bor, zavodskoy chexol, ko'vri bor, linon qilinmagan. Ichki holatlari, magnitofonlari zavod holatda. Tonirovkalar tortib qo'yilgan. Xo'p, 90 talik yo 100 talik ekan-a? 100 talik. 4-chi paketini gaz. Zapas balonlari bor, pol holatlari zavod holatda. Buni 36 ming yurgan dedingizmi? 36 ming yurgan 2021. Kraskasi? Kraskasi toza. Nechta pul narxi bu? Narxini 13.5 deyapmiz, kilometr beramiz. 13.5 kami bor. Savdo bo'ldimi aka bermaganingiz? Yo'q, buni savdo qilgan yo'q. Bu ham faqat naqd pulmi? Naqd pul, shu yetmay qolgan, shu chalasiga. Shu 15 ga 20 akam. Bo'ldi, bank ham qilib beriladi. Telefon nomeringiz? Aytvaring. 90 li. 90 kodi bilan 260 246. 360 46 46 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Generalni davingiz ham? Yo'q, generalni. Nomingizni o'tkazib olish sharti bilan. Bozoringiz bersan aka. 2021 3-chi pozitsiyada 36 ming km yurgan kraskasi mutlaqo toza, aloqaga chiqib ko'rasizlar. Nomingizni o'tkazib olish sharti bilan. 2023 navbatdagi jentramiz. Xo'p, yangi versiyasidan, ya'ni 3-chi pozitsiyani luki yo'g'idan. Qancha yurdi bu aka? 51 ming. 51 ming km yuribdi bu. Avtomat lekin mana 3-chi pozitsiya, gazi bor, ABS konditsionerlari bor. Balonlarni yondan ko'rib olinglar. Monitor qo'yilgan ekan, video registrator qo'yilgan, avtomat karobka, CD navigatorlari bor. Chexollar yaxshi holatda, ko'vri bor, linon qilinmagan. Orqa salonlari tandirovkalar tortib qo'yilgan. Bagaj holatlari 100 talik temir gaz. Zapas balon bor, pol holatlari zavod holati. 2023 3-chi pozitsiya 51 ming yurgan. Kraskasi toza. Toza bu ham. Nech pul narxi bu aka? Narxi 13.5 ming. 13.5 ming kami bor. Beramiz.
Nasiyaga kelisha olamiz. 5000 tepasi puli borga buni ham bera olamiz. Bank variant. Xullas hamma yo'li bor. Hamma yo'li bor. Bu ham bo'la oladi. General davenisan chiqib ko'ram. General davenisan bera olamiz. Telefon nomeringiz. Siz kanalingizdan telefon qilib aytsa bera olamiz. Bo'ldi. Mashina o'zi Andijonda, mashina. Andijonda, mashina. Telefon nomeringiz. 90lik. 90 kodi bilan 626 626 54 44. 54 44 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xo'p. Azizlar, mana 2023 Lukio variantidan o'zaro nasiya savdoga chiqib ko'rar ekan bu ham 3-chi paysi hamma narsasi bor edi. Xo'p, navbatdagi Gentra'miz ham 2020 3-chi paysida. Bu ham Elegant Plus'mi? Elegant Plus Optima bu. Bakoyam qizigdi. Buni laboyam spiraldan. Bo'l, 4-chi pakilani gaz, ABS konditsionerlari bor, avtomat korobka. Yurgani 80 86 mi yurgan? 4 ta baloni bor. 4 ta yangi balon qo'yilgan. Eskar pulti bor. Xo'p, bu 7 dek o'risi bor. Nimasi Optima? Optima bu. Bo'l. Mana nimasi bo'ldi? Spiraldan-da mana. Spiraldan. Bu ham qiziydigandan. Qiziydi, bakoy ham qiziydi. Bakoy ham qiziydi. Senda ham qiziydi. Xo'p. Ichki holatlari. 330 nimasi bor? Nimasi? Chixoli bor. Siz nomingizga uni padarga qilib yuboraman. Bo'ldi. 300 dollarga. Yangi hali taqilmaganmi? Nimasi? Chexol. Yo'q. Topayman. Sizlarga yangi turibdi. Bo'ldi. 100 talik 4-chi paketini metan gaz. Zapas baloni bor, pol holatlari zavod holatida. 2020 86 ming kilometr yurgan 3-chi paysi avtomat korobka kraskasi toza. Petnosi bor buni. Ha, buni petnosi bormi? Mana bitta, ikkisi petnosi. Qolgan joyi toza. Ha, bir qanotda mana shuncha degan. Ikkita joyda petnosi bor, kichkina kichkina. Bo'ldi, necha pul narxi buni? Tekshirib ko'rib, galopga ko'tarilmagan, motori kulish demagan, karobka, motor ko'zi tekshirib ko'rib, keyin pul sanaladi. Ungacha motorning nomiga o'tganda pul sanaladi. Ikkovi ham nomimda turibdi. Xolasin gem qilsin, xolasin o'tqizsin. Bo'ldi, telefon nomeringiz? 90lik. 90 kodi bilan 274 274 7700. 7700 raqamiga aloqaga chiqib ko'rasizlar azizlar. Xolasizlar 77.00 xohlasanglar 86 ming kilometr yurgani, xohlasanglar 72 ming kilometr yurgani. Deyarli ikkalasi ham toza, ikkita joyda kichkina nimasi bor ekan, petnosi. Tekshirib akamiz o'zi mana aytyapti, любой joyga borib, любой ustasiga tekshirib o'tirib olib, notariusga nomiga o'tganda shunday pul sanab beraveradi. Xohlasanglar mana generalni davenis imkoniyatlari ham bor ekan.